olan bor kun tartibiga o'tishdan oldin koronavirus pandemiya haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Butun insoniyat koronavirus bilan birga iqtisodiy inqirozga ham qarshi kurashayotganini hammamiz ko'rib, bilib har kuni tahlil qilyapmiz. Har bir davlat o'zini iqtisodiyotini tiklash bo'yicha kurash olaryapti. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar, Yevropada ham har kuni sekin-sekin karantin choralarini yumshatishdi. Maqsad muddaosi bittaki iqtisodiyotni tiklash. Shularni inobatga olib, biz ham sekin-sekin karantinni yumshatish bo'yicha choralar ko'ryapmiz. Choralarimizni eng katta maqsad muddaosi iqtisodiyotni yurg'izish, odamlarni iloji boricha xavfsiz karantin normalariga qat'iy amal qilgan tarzda ish bilan ta'minlash. Yaratganga shukr deyishimiz kerak-ku, mana shu ulug' ayon kunlari bugun O'zbekistonda epidemiologik vaziyat kundan-kunga tobora barqarorlashib boryapti. Birinchi kundan o'sha temir intizom bilan chora tadbirlar ko'rmaganimizda edi. Bemorlarning soni juda katta bo'lardi. O'zimizda ham shifokorlarimiz va bizga kelgan mana shu Germaniyadan, Koreyadan, Xitoydan kelgan mutaxassislar, hamkorlarimiz ham bu to'g'risida aytayapti. Bizni qattiq qo'lligimiz bilan ko'rgan choralarimizning natijasi. Har kuni o'zlaring ko'ryapsizlar, sog'ayganlar soni sekin-sekin ijobiy o'zgaryapti. Natijada bugungi kunda koronavirus yuqtirgan 2204 nafar bemordan 1454 nafar yoki 66% to'la sog'aydi. Karantindagi aholining 83% o'z uyiga qaytdi. Ya'ni ijobiy dinamika yaqqol ko'rinyapti. Mana shularni hammasi inobatga olib, albatta bugun shifoxonalarimizda qolayotgan 740 ta bemorni davolash, salomatligini tiklab oilasi bag'riga qaytarish uchun barcha chora-tadbirlarni ko'ryapmiz. Har kuni har bir bemor bo'yicha kurashyapmizsak, bu ham adolatdan. Bu ishlar osonlikcha bo'lgani yo'q. Hozirga qadar bunga inqirozga qarshi kurashish jamg'armasidan 2 trillion 250 milliard so'm sarfladik va 500 million dollar xalqaro moliya institutlaridan jalb qildik. Bu raqam kichkina raqam emas. Bugungi kunda butun dunyoda hech kim pandemiya yana qancha davom etadi, qachon tamom bo'ladi, hech kim bilmayapti. Mana biz har kuni ma'lumotlarni olib, tahlil qilib ko'ryapmiz, lekin bironta mutaxassis pandemiya qancha davom etishini yo mana shu vaksinani bersalaring, yo mana bu dorini bersalaring tugaydi degan bironta davlatda bironta tahlil va natija yo fikr yo'q desak to'g'ri bo'ladi. Har bir davlat o'zini sharoitdan ko'rib, o'zi chora-tadbirlarini qilib kelyapti. Ham inqirozga qarshi kurash va iqtisodiyotimizni tiklash uchun kurash degan ibora men majlisda birinchi marta aytayapman. Shu sababli qanchalik qiyin bo'lmasin, xalqimiz bilan birga pandemiya sharoitida, karantin sharoitida barcha talablarga amal qilgan holda ishlash va yashashga o'rganishimiz kerak. Har bir rayonni, shaharni, viloyat rahbarlari, 4 sektorni rahbarlari, har bitta vazir, korxona rahbari joylarda shu sharoitda yashashga o'rganishimiz kerak. Hozir epidemiologik vaziyat ijobiy tomonga o'zgarganidan foydalanib biz iqtisodiyotimizda karantin rejimini asta-sekin yumshatmasak bo'lmaydi degan xulosaga mana joylardagi hokimlar, kengashlar bilan gaplashib hokimlar menga aytishdi. Hammasi bosh vazirimizga o'z takliflarini yozma ravishda bergan. Men buni hammasini ko'rib chiqdim. Bu karantin rejimi iqtisodiyotimiz rivojiga va aholimiz hayotiga juda katta salbiy ta'sir qilmoqda. Bu borada xalqimizga, ayniqsa fermer va tadbirkorlarga qulaylik yaratish uchun karantin talablarini yumshatish bo'yicha dastlabki qadamlarni qo'ydik. Bulardan hamma xabar bor. Mana men Buxoroda bo'lganimda ham, Sirdaryoda bo'lganimda ham buni ko'ryapman. Karantin normalariga amal qilgan tarzda korxonalar ishini bajarayapti. Ushbu ishlarni davom ettirish maqsadida karantindan bosqichma-bosqich chiqish mexanizmlarini bugungi yig'ilishda sizlar bilan muhokama qilamiz. Hurmatli do'stlar, bu yil insoniyat uchun, shu jumladan biz uchun juda og'ir yil keldi. Keyingi bir haftani o'zida xalqimiz ketma-ket kutilmagan sinovlarga duch keldi. 27 aprel kechasi Buxoro viloyatida ayniqsa Olot va Qarakul tumanlarida yuz bergan og'ir tabiiy ofatdan hammalaring xabardorsizlar. Bu ofat viloyat bo'yicha 38 mingdan ziyod aholi xonadonlari, 847 ta ijtimoiy soha obyektlariga, ekin maydonlariga zarar yetkazdi.
qishloq xo'jaligi, ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish va infratuzilma sohalariga ham jiddiy talafot yetkazdi. Biz tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf qilish bo'yicha barcha zarur choralarni ko'ryapmiz. Hukumat komissiyasi tunu kun ishlamoqda. Bugungacha 70% ijtimoiy obyektlar va 20% aholi xonadonlarini tomi yopildi. Shuningdek, 5000 kilometr elektr tarmoqlari, 1100 ta transformator ta'mirlandi. 286 ming aholining elektr ta'minoti tiklandi. Yakka tartibdagi uy-joylar ham ta'mirlanmoqda. Afsuski, boshimizga kelgan sinovlar shu bilan tugagani yo'q. Xabaringiz bor, Sirdaryo viloyatidagi Sardoba suv omborida sodir bo'lgan favqulodda vaziyat tufayli Sardoba, Oqoltin, Mirzobod tumanlaridagi 24 ta mahalladan 90 mingga yaqin fuqaro zudlik bilan xavfsiz hududlarga evakuatsiya qilindi. Ularning barchasiga birinchi darajali zarur sharoitlar yaratilib, ular oziq-ovqat, kiyim-kechak va boshqa mahsulotlar bilan ta'minlanmoqda. Suv toshishi oqibatlarini bartaraf etish va sabablarini o'rganish bo'yicha hukumat komissiyasi ishlamoqda. Zarar yetgan uy-joylarni tiklash va ta'mirlash, aholini tiklangan uyiga qaytarish va ro'zg'origa yordam berish, infratuzilmani qaytadan tiklash, aholi salomatligini himoya qilish bo'yicha barcha masalalar oxiriga yetkazmaguncha Sirdaryoga biriktirilgan rahbarlar Toshkentga qaytib kelmaydi. Har kuni menga mudofa vaziri, ichki ishlar vaziri, milliy gvardiya rahbari alohida hisobot beryapti. Bu hududlardagi odamlarning hayotini nafaqat oldingi holatiga qaytarish, balki uni yanada yaxshilash bo'yicha choralar ko'ryapmiz. Bitta narsani bilish kerak, uy bilan birga ish joyini ham ta'minlashimiz kerak. Bu degani shu investitsiyalar oborib, odamlarga yengil arzon kreditlar oborib, imkoniyatlar yaratib, o'z ro'zg'orini o'tkazish bo'yicha sharoit yaratishimiz kerak. Bu eng asosiy vazifamiz. Bu ishlarni tezlashtirishimiz kerak. Odamlar buni kutayapti. Bugungi kunda qator mahallalarda keng qamrovli tozalash, tiklash ishlari amalga oshirilib, natijada 53 mingdan ziyod aholi o'z uylariga qaytishini ta'minladik. 53 ming aholi elektr energiyasini ta'minlab, uyini isitib, suv ketgan joylarini suvidan tozalab, hammasini joyiga tushmaguncha bironta odamni yerga qo'ymaymiz. Nimaga desangiz, sharoiti bo'lmasa ichkariga kirish mumkin emas. Takror aytaman, davlatimiz, jamiyatimiz hech kimni bunday kutilmagan falokatda yolg'iz va e'tiborsiz qoldirmaydi. Aholimiz hayotini saqlab qolish va evakuatsiya qilishda favqulodda vaziyatlar, ichki ishlar, Mudofa vazirligi, Milliy gvardiya xizmatchilari muhim rol o'ynadi. Ayniqsa men o'zim ko'rdim, Milliy gvardiya xodimlari, Mudofa vazirligi xodimlari haqiqatda qahramonlik ko'rsatdi desak bo'ladi. Men o'zim ko'rib, o'z burchiga sadoqatli askarlarimiz borligiga men ishonchim komil bo'ldi va qoyil qoldim ularni jasoratiga. Afsuski, hozirgacha 4 nafar fuqarolarimiz tabiiy ofat oqibatida halok bo'lgani, 1 nafari bedarak yo'qolgani aniqlandi. Jumladan aholini xabardor qilish va qutqaruv ishlarini olib borish jarayonida Milliy gvardiyaning 2 nafar xodimini kuchli suv oqimi olib ketgan. Ular o'z jonini fido qilib, yuzlab insonlar hayotini saqlab qolishdi. Xaloq bo'lganlarning yaqinlari va oila a'zolariga o'zimning chuqur hamdardligimni bildiraman. Yigitlarimizning jasorati barcha kasbdoshlari va yoshlar uchun vatanga, xalqimizga sodiqlik va fidokorona xizmat qilishning namunasi bo'lib qoladi. Albatta, Buxoro va Sirdaryodagi ofatlar yaratganni bizga yuborgan sinovi. Bunga sabr qilishimiz, qattiq mehnat bilan birgalikda yorug' yuz bilan o'tishimiz kerak. Ushbu qiyinchiliklarga qaramay xalqimiz bu sinovlar oldida o'zini yo'qotib qo'ymaganini alohida ta'kidlamoqchiman. Oynoy jahon orqali ko'ryapsizlar. Xalqimiz yanada birlashib, o'zining mehr oqibati, bag'ri kengligi, buyuk saxovatini har kun, har daqiqada namoyon etmoqda. Buni Sardoba, Oqoltin, Mirzobod tumanlaridan ko'chirilgan fuqarolarning Sirdaryo, Jizzax va Toshkent viloyatlari aholisi ixtiyoriy ravishda o'z xonadonlariga joylashtirgani ham yaqqol ko'rsatib turibdi. Boshqa viloyatlar, vazirlik, kompaniya va uyushmalar aholimiz tomonidan qisqa vaqtda Buxoro va Sirdaryoga yordam berish uchun katta miqdordagi homiylik mablag'larini o'tkazdilar. Qurilish materiallari, oziq-ovqat, kiyim-kechak, dori-darmon va ro'zg'or buyumlari yuborildi. Fursatdan foydalanib, jabr ko'rganlarga yordam ko'rsatayotgan bag'ri keng sahovat pesha va hamdard xalqimizga yana bir bor o'zimning samimiy minnatdorchiligimni izhor etaman.
Xalqimiz bir narsadan ko'ngli to'q bo'lishi, hech qanday ortiqcha gap-so'zlarga va mishmishlarga o'rin bo'lmasligi kerak. Mening topshirig'imga ko'ra, huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan suv toshqin bilan bog'liq voqea yuzasidan obyektiv, xolis va keng qamrovli tergov harakatlari boshlangan. Xalqimizni ishontirib aytaman, tergov yakunlari bo'yicha barcha aybdorlar kim bo'lishi va lavozimdan qat'iy nazar qonun oldida albatta javob beradi. Bu suv toshqini biz uchun achchiq saboq bo'ldi. Shu sababli biz xalqaro ekspertlarni jalb etgan holda to'g'onning barcha dambalarining chuqur ekspertizadan o'tkazamiz. Faqat shundan keyin yakuniy xulosa qilamiz. Shuningdek, mening topshirig'imga ko'ra, hozirgi kunda tegishli davlat organlari tomonidan kuchli yog'ingarchilik sabab eroziya yuzaga kelishi mumkin bo'lgan barcha gidroinshootlar, to'g'onlar va GES'lerde tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Afsuski, Sardobadagi ofat natijasida biz bilan chegaradosh bo'lgan yon qo'shnimiz Qozog'iston Respublikasi Turkiston viloyati Maxtaral tumanining ayrim aholi punktlari ham suv bosdi. Biz Qozog'iston prezidenti hurmatli Qasim-Jomart Tokayev bilan telefon orqali bu masalalarni o'zaro tushunish va ochiqlik ruhida atroflicha muhokama qilib oldik. Kuni kecha Turkiston viloyati hokimi Umurzoq Shukiyev boshlig'idagi delegatsiya voqea joyida bo'lib, vaziyatni har tomonlama chuqur o'rgandi. Ochiqlik nuqtai nazaridan hamma narsani ko'rsatamiz. Biz qardosh qozoq xalqi bilan azal-azaldan bir daryodan suv ichib, o'zaro quda-anda bo'lib, et bilan tirnoqdek yaqin bo'lib yashaganmiz. Quvonchli kunlarda ham sinovli damlarda ham hamisha bir-birimizga yelkadosh bo'lib, qo'llab-quvvatlab kelganmiz. Ushbu kutilmagan texnogen ofat nafaqat aholimizga, balki qo'shni qozoq birodarlarimizga ham ortiqcha tashvish va ziyon yetkazganidan juda ham xijolatda biz. Men rahbar bo'lib juda xijolatdaman. Albatta, ularga ham mana shu juda katta tashvish bo'ldi bu. Odamlar ko'p ko'chada qoldi. Ularning aholi yashash joylari va ekin maydonlari zarar ko'rganidan albatta afsusdamiz. Hukumatimiz, tegishli vazirlik va idoralar, mahalliy hokimliklar, mutasaddi va mutaxassislar qozog'istonlik hamkasblari bilan birgalikda tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha albatta yaqindan hamkorlik qiladilar. Albatta biz qo'limizni qovushtirib o'tirmaymiz. Biz o'zimizni mana shu ko'makimiz bilan, mehrimiz bilan, qo'shnichilik, ming yilchilik birdamligimizni, birligimizni ko'rsatib, boshimizga tushgan mana shu sinovlardan biriga o'tamiz. Bu sinovli voqealar bitta narsani o'rgatish kerak. Har bir qilgan ishimizga ogoh bo'lib, 7 marta o'lchab, 1 marta kesishimiz kerak. Hamma yerda sifat, sifat yana bir marta sifat. Hamma davlat idoralari, shunga taalluqli rahbarlar har safar o'z ishini qanday bajarishiga sifati bo'yicha nazorat tizimini kuchaytirishga qaratilsa, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Ishonchim komil, biz boshimizga tushgan bu og'ir sinovlarni ham xalqimiz bilan birgalikda o'zaro hamjihatlikda, birgalikda bir tan bir jon bo'lib albatta yengamiz.